Eko bu aldov mu? Eko sizni pulingizni oladigan yo'lmi? Hozir Eko haqida gaplashib o'tamiz. Albatta videoni oxirigacha ko'ring va farzand bo'lmayotgan do'stingizga, farzandi bo'lmayotgan qarindoshingizga bu videoni yuborib qo'ying. Qani bo'lmasa, ketdik. Eko o'zi nima? Ko'pchilik o'ylashadi, что Eko bu faqat pulni oladigan yo'l. Hech qanday buni bir tillik foydasi yo'q deb o'ylashadi. Bu to'g'rimi, yo'qmi, hozir ko'rib chiqamiz. Eko bu, masalan, tasavvur qiling. Yosh oila yoki 10 yillab, 15 yillab ham farzandi bo'lmayotgan oila. Nima qiladi? Ularda erkakda muammo bor yoki ayolda muammo bor? Ko'pincha, masalan, erkakda muammo bor. Bu oligozospermiya, astenozospermiya, teratozospermiya. Bu degani, masalan, oligozospermiya bo'lsa, sperma soni juda past. Bu degani normada 1 ml'da, hozirgi standart bo'yicha 1 ml'da 16 milliondan ortiq bo'lish kerak. Mana shundan past bo'lsa. Keyingisi astenozospermiya bo'lsa, astenozospermiya degani spermatozoidlarning harakatchanligi past degani. O'zi spermatozoidlar 4 xil harakatlanadi. Bu degani birinchisi A, B, C va D. A bo'ladigan bo'lsa to'g'ri yurib ketadi. Ayolning qiniga tushgandan keyin, aloqadan keyin, ayolning qiniga tushgandan keyin to'g'ri bosib ketadiganlari. B bo'ladigan bo'lsa, bu chapga, o'ngga, chapga, o'ngga qarab boradiganlari, baribir manziliga boradi. C bor. C bu turgan joyida aylanib yotadi. U hech qayerga bora olmaydi bu. Ya'ni manzilga bormaydi. D bo'ladiganlari tushgandan keyin harakatsiz. Ongini yo'qotib turaveradi, mana shunday qilib. Harakat qilmaydi, lekin ular tirik. Bizaga A bilan B kerak. A 30% dan ortiq bo'lishi kerak, B 12% dan ortiq bo'lishi kerak. Mana shu past bo'lsa, 5% mi, 4% mi, juda past bo'lsa qilinadi. Endi teratozospermiya. Teratozospermiya degani sifat past. Albatta, Eko uchun eng optimal variant bu eng pasti 4% dan ortiq bo'lishi kerak. Kruger bo'yicha tekshirganda sifatini. Morfologiyada bu, morfologiyada aytiladi, tibbiyotda. Oddiy qilib tushuntiryapman, sifat. Sifati 4% o'rtacha, eng bir o'rtacham demaylik, eng pasti 4% bo'lsa, bu zo'r Eko uchun. Bunda bemalol Eko qilsa bo'ladi. 4% dan ortiq bo'lsa-ku, vobshe zo'r. Sizda jinsiy aloqada erta boshlanish bo'lyapti. Jinsiy aloqadan siz va ayolingiz qoniqmayapsiz. Endi buni yechimi bor. Bunda sizlarga Soft Men Spray prolongatorini tavsiya qilaman. Buni jinsiy aloqadan oldin ola boshiga sepiladi. 10-15 daqiqa kutib, buni yuvib tashab, jinsiy aloqada orgazmni cho'qqisi yetkishni boshlasangiz bo'ladi. Soft Men Spray prolongatori jinsiy aloqada erta boshlanish kasalligini davolashda va jinsiy aloqa vaqtini 15 daqiqadan 40 daqiqagacha uzaytirib berishda yordam beradi. Seksual hayotingizni rang-barang qilishda, ayolingizni lazzat nimaligini his qilishda yordam beradi. Endi jinsiy hayotingiz o'zgacha bo'ladi. Soft Men Spray prolongatorni O'zbekistonning istalgan dorixonalaridan so'rashingiz mumkin. Endi agar sizda mana shulardan muammo bo'lsa yoki bo'lmasa gormonal endokrinologik muammo bo'lsa, hech bir gormonlarni to'g'irlash iloji bo'lmayotgan bo'lsa, bu nima kirishi mumkin? Giperprolaktinemiya, gipogonadizm, hali bunga to'xtalib o'tamiz. Keyin immunologik disfunksiya bor, immunologik bepushlik. Shular bo'ladigan bo'lsa, sizdan spermatozoid olinadi. Spermatozoid olinadi, sperma topshirib berasiz. Ayolda bu tarafdan ayolni yaytsa kletkalari olinadi va oddiy qilib aytadigan bo'lsak, mana chashkachiga nimani tashlashadi. Oddiy tushuntiryapman mana hozir. Ayolni yaytsa kletkasi tashlanadi, ustidan sperma yuboriladi. Bunda естественный отбор bo'ladi. Ya'ni qaysi birsi kuchliroq bo'lsa, shu kirib ketishi mumkin. Keyin buni o'stirishadi va ayolga o'rnatib berishadi. Bu Eko deyiladi. Endi Eko haqiqatdan ham foydalimi o'zi? Nechi foizda o'zi bu nima berishi mumkin? Ya'ni nechi foiz garantiya berishi mumkin deb aytishlar mumkin ko'pchilik. Aytib o'taman, dunyo bo'yicha o'rtacha 30-25, kerak bo'lsa 40% maksimum, shu 30-35%
natija olishyapti. Bu degani, masalan, 100 ta odam eko qilinsa, 30 35 maksimum 40 deylik, 40 tagacha odam homilador bo'lishi mumkin. Ayol homilador bo'lishi mumkin. I bundan yana 30-40% tug'ishi mumkin. Tushundingizmi? 30-40 tasi homilador bo'ladi. Masalan, 100 ta homilador bo'lsa, 40 tasi tug'ishi mumkin yoki 30 tasi. Keyin bizda XI degan narsa bor. Ekoni tushuntirib o'tdim. Eko boyagi ayolning yaytsa kletkasiga spermani yuborishadi, bor spermani. Bunda естественный отбор bilan qaysi kuchli bo'lsa, qaysi omadli bo'lsa kirib ketadi. Lekin bizda XI bor. XI degani bu ayolning yaytsa kletkasi olinadi, yaytsa kletkasi tuxum olinadi va erkakda ko'pincha holatlarda bu gipogonadizm kasalliklarida erkaklarda sperma chiqmaydi, azospermiya bo'ladi. Nima qilinadi? Ularni tezi, mikrotezi, pezi, oshunaqa narsalar operatsiyalar bor, ochishadi-da, moyakdan sperma qidirishadi. Agar sperma topadigan bo'lsa, mana shu bitta, ikkita sanoqli sperma chiqadi-da. Mana shu spermani olib turib, oddiy qilib aytaman, buni ham videosini qo'yamiz. Igna bilan spermani ichiga nimani yaytsa kletkani, ayolni tuxumini ichiga kirgizib yuborishadi. Bu degani, bunda естественный отбор bo'lmaydi, ya'ni tabiiy saylanish bo'lmaydi. Odam o'zi oladi, bitta topadi undan ham zo'rda topganini ichiga yuborishi mumkin. Bu ham buni yana o'stirib, agar homodorlik bo'lsa, ya'ni o'ssa, buni olib borib qo'yib berish mumkin. Hozir oddiy tilda tushuntiryapman, meditsinskiy hech qanday bir nima teoriyalar yoki qiyin narsalar bilan tushuntirmayapman. Eko bilan XI farqini aytayapman. Ekoda bor spermatozoidlar yuboriladi, ustiga kuchlisi, omadlisi kirib ketadi. XI'da esa spermatozoidlar o'zi kam soni, juda kam. Olishadi, bitta, ikkita olishadi, topsa tuxumishiga yuborishadi. Ayolni yaytsakalikkasini ichiga. Bu XI deylar. Bunda ham statistika shu. Do'stlar, endi savol berishingiz mumkin. Yana qaysi holatlarda eko yoki XI qilish mumkin deb. Hozir mana shu ekoni ko'rsatmalari va qarshi ko'rsatmalari haqida gaplashib o'tamiz. Ya'ni qachon eko qilinadi, qachon qilmaslik kerak, vobshe mumkin emas qilish, shular haqida gaplashib o'tamiz. Ekoga ko'rsatmalar bo'lishi mumkin: tug'ma yoki orttirilgan jins a'zo organlari kasalliklari, muammolari yoki sabab aniqlanmagan bepushtlik. Shunaqa ham bo'lishi mumkin. Gormonlarni ham ko'rasiz, siydik analizlarni ham, infeksiyalarni ham, spermani ham, moyaklarni hamma joyini yaxshilab tekshirasiz, hech nima chiqmaydi. Lekin bepushtlik bor. 3 yillab, 4 yillab, 5 yillab, 10 yillab farzand yo'q. Bu sabab aniqlanmagan bepushtlik. Unaqasi ham bo'lib turadi, do'stlar. Keyingisi bu immunologik bepushtlik. Immunologik degani autoimmun jarayon bo'ladi bunda. Ko'pincha holatlarda, masalan, spermogramma topshiriladi va martes tekshiriladi. Martes baland chiqadi. Martes baland chiqadigan bo'lsa, bu immunologik jarayon bo'lib turibdi degan ma'noni bildiradi. Martes baland chiqadigan bo'lsa, ko'pincha holatlarda mana immunologik bepushtlik bo'ladi. Shuning uchun ham men aytaman, yaqinda menga bitta video tashlashdi, bitta primer aytib o'tdi shunga. Mana hozir kelib ketdi. Bitta video tashlashdi menga obunachilarimiz, ya'ni doktor Sha degan vrachmi, bilmayman endi kim, bor ekan. Men o'zim ko'rmadim. Aytayapti-di, moyakka yoki moyak tagida dedim, qayerga o'qil urar ekanlar. Buni obunachilar ham aytayapti-da, o'qil urar ekan deydi. Moyakda hamma narsa perezagruzka berar ekanmiz. Hamma narsasi yangitdan zo'r bo'larmish deyishdi. Ya'ni moyakka hech qanaqasiga biza tiq tekizmasligimiz kerak. Agar siz sog'lom bo'lsangiz yoki ozgina muammoingiz bo'lsa ham, qachon tiq tekizasiz? Hech qanday bir iloji bo'lmasa, hamma narsani tekshirib ko'rib, boshqa qilsangiz, keyin buni ochib turib operatsiya qilib, eko yoki XI jarayonida ochib operatsiya qilsangiz bo'ladi. Ungacha iloji bo'lsa, tekizmaslik kerak, agar ko'rsatma bo'lmasa. Agar u mana moyakka igna bilan sanchib turib o'qil ursa, masalan, yoki moyak tagiga, bunga zarar yetadi. Qanday qilib? Bunda autoimmun jarayon bo'lishi mumkin. Masalan, qarang, tushuntirib o'taman. Tushuntirib o'taman oddiy qilib. Mana bu devor deb tasavvur qiling, ruchkani. Bu tarafida qon bor, bu tarafida sperma. O'rtasida bazalniy membrana bo'ladi buni. Ya'ni bir-biri bilan sapshasa qilmaydi. Ya'ni bir-biriga tegmaydi.
qon aylanib turaveradi. Bilamiz, qonimiz bizani himoya vositamiz, himoya qilib turadi bizni. Spermani u tanimaydi. Agar siz igna bilan turib mana shu devorni bussangiz, buziladi u kirgandan keyin igna buziladi va qon o'tishi mumkin. Sperma bilan qon bir-biri bilan uchrashdimi, uji sizda autoimmun jarayon boshlanish 90% holatlarda bo'ladi. Ya'ni nima bo'ladi? Moyatda igna bilan sanchishdi, qon spermaga o'tdi. Bizani qon tomirimizda nima bor? Himoyachilarimiz bor, oddiy qilib aytsak askarlarimiz bor, qarab yurishadi. Chujoy narsani ko'rishdimi, darhol aytishadi. Bizada chujoy narsa paydo bo'ldi, buni yo'qotish kerak, ataka qilish kerak bunga deydida, askarlarning hammasini yuboradi shu yerga. Keyin boshlanib ketadi jang. Avtomon jarayon bo'ladi. Вот, mana shu holatlarda men maslahat bermayman moyaklarga tig' tekizishni. Agar ko'rsatma bo'lmasa, agar ko'rsatma bo'lsa, maslahatim buni qilish kerak. Endi boyagi doktor shani nimasiga qaytamiz? Bu xato bo'ladi agar moyakka igna bilan o'qil uriladigan bo'lsa moyak ichiga. Buni qaraman yana ko'rib chiqaman. Shuning uchun agar autoimmun jarayon bo'lsa ham eko qilinadi. Keyingisi bu gormonal bepushlik. Bunga to'xtalib o'tishimiz shart va zarur. Gormonal bepushlikda gipogonadizm kasalligi bor. Gipergonadotropni gipogonadizm bor. Gipogonadotropni gipogonadizm bor. Gipogonadotropni bo'lsa, biz buni to'g'rilashimiz mumkin. Agar gipergonadotropni bo'lsa, buni to'g'rilashimiz qiyin bo'ladi. Gipogonadotropni bo'lsa, oddiy qilib tushuntiraman-da, bemorlar kelishadi-ku menga, bemorlar kelishadi. Masalan, moyaklarini zavod deyman. Bosh miyamizda ishlab chiqiladigan gormon bor-da, ya'ni FSG, LG, prolaktin. Asosan bizga kerak moyaklarni boshqarib turadigan gormonlar. Mana shu zavodimizni moyak zavod deb olsak, bola bosh miyada ishlab chiqaradigan gormonlar direktor. Direktorlarni ko'ramiz. Direktorlar ham normada bo'lishi kerak, moyak ham normada bo'lishi kerak. Bosh miyamizda ishlab chiqariladigan direktorlarimiz, FSG, LG, prolaktinimiz agar past bo'ladigan bo'lsa, past bo'ladigan bo'lsa, bu gipogonadotropni gipogonadizm bo'ladi. Agar bosh miyamizdagi ishlab chiqariladigan direktorlarimiz ko'p bo'ladigan bo'lsa, bu gipergonadotropni gipogonadizm bo'ladi. Qachon ko'p bo'ladi? Qachonki bizani zavodimiz ishlamayotgan bo'lsa, zavodimiz kichik bo'lsa, ishlamayotgan bo'lsa, bizani miyamizda ishlab chiqariladigan gormonlarimiz, ya'ni direktorlarimiz, FSG, LG, prolaktinimiz baland bo'ladi. Bunga David qiladi, ishla axir sen, ishla, ishla degan deb bunga David qiladi. Bu yaxshi ishlamaydi. Bu gipergonadotropni gipogonadizm bo'ladi. Bitta primer aytib beraman. Bemorimiz keldi, kelganda moyaklarni ko'rsak, moyaklari 4-5 cm kub. Boshqa kichkinagina moyaklar. Bu normada o'zi 15 cm kubdan ortiq bo'lish kerak. Unda 4-5 cm kub bo'lyapti. Shuni tushunyapsizmi? 4-5 cm kub. Bu biz spermogramma topshirdik, gormon topshirdik. Qarasak, gormonlari baland. Moyak kichik bo'lgandan keyin baland bo'ladi-da. Moyakni ishlatish uchun signalni chiqazaveradi direktorlar. Bos, bos deydi. Keyin nima bo'ladi? Bu yaxshi ishlamaydi baribir. Keyin biz spermogramma topshirdik. Gormonlar ham baland chiqdi. Spermogrammada 50 mingta sperma chiqdi. 50 mingta. Tushundingizmi? 50 mingta bu juda past. Boya ham aytdim, sperma normada qancha bo'lish kerakligini. 1 ml'da 16 million ortiq bo'lish kerak. Bu bemorimizda 4 cm kub obyomli moyak 50 ming sperma. Bu jami 50 ming chiqyapti, tushundingizmi? Jami. Jami 39 million ortiq bo'lish kerak. 50 ming chiqyapti. Unda ham harakatchanliklari 0. Sifat ham 0. Вообще bu juda pasayib ketgan. Biz yaxshilab surishtirsak, bemorimiz yoshlik payti epidemik paratit bo'lgan ekan. Tepki kasalligi bo'lgan ekan. Tepkilik. Tepkilik kasalligini vaqtida davolanishmagan. I shu hisobiga moyaklari kichrayib qo'ygan. Moyak kichraygandan keyin u yaxshi ishlamayapti. Shu yaxshi ishlamagandan keyin gormonlar ham o'zgarib ketgan. Prolaktin ham baland bo'lib ketgan. Testosteron gormoni ham past. Tuklari chiqmagan, soqollar chiqmagan bemorimizga testosteron past bo'lgandan keyin. Shuning uchun men aytaman yosh ota-onalarga, kattalarga ham aytaman, ko'pchilik bilishmaydi, masalan tepki kasalligi bo'lsa, tepkilik kasalligi bo'lsa, bor egizak tug'ganga teptirib ki, yana bir narsa qil, shunga o'xshagan narsani qilib yurishgan. Holonki buni vaqtida davolash kerak, bu virusli kasallik. Bu kasallik moyaklarni yeydi borib.
agar vaqtida davolansangiz bu o'tib ketadi, 7 kun 10 kunda o'tib ketishi mumkin, lekin qondan borib moyaklarni yopishadi, moyaklarni yeydi i moyaklar o'smay qolishi mumkin. Mikro gipoplaziya yeyichik bo'lishi mumkin, moyaklar gipoplaziyasiga uchrab qolishi mumkin. Va hozir mana uylanish yoshiga kelgandan keyin, uylangandan keyin mana shunaqa muammolarga duchor bo'lib qolishadi. Hozir juda ko'payib ketdi mana shunaqa muammolarimiz, ya'ni moyaklari kichik, sperma pashti yo'q. Mana shunaqa bemorlarimizga biz stimul qilib ko'ramiz. Agar yaxshi bo'lib ketsa, ko'tarilsa, eko shart emas. Ko'pincha holatlarda 90% holatlarda ko'tarilish qiyin. Biz eko yoki ICSI muolajasini buyuramiz. Sababi agar farzand ko'rmoqchi bo'lsa, eko yoki ICSI qilsa ehtimoli yuqori farzand ko'rishdan, tabiiy farzand ko'rishdan. To'g'ri, Alloh berguchi, kerak bo'lsa bitta spermatozoid bilan ham homodor bo'lasiz. Ya'ni o'zi bitta spermatozoid kirsa bo'ldi, yetadi unga urug'lanishga. Vot, lekin bu juda kam holatlarda uchraydi. Endi ICSI, ICSI'ni tushuntirib o'tgandim. Ayol yaysaklitkasiga igna bilan, oddiy qilib tushuntirganda, igna bilan spermani yuboradi, bitta sperma. Bu ICSI jarayoni. Bu qachon qilinadi? Boya ham aytib o'tgandek, oligozospermiya soni kam bo'lganda yoki vobshe yo'q bo'lganda, boya aytib o'tgandek, kesishadi, moyak ochib qarab, ichidan topib ICSI qilishadi. Shu holatda qilinadi. Keyin teratozospermiyada sifat vobshe yo'q bo'lganda, keyingisi bor astenozospermiya harakatchanligi ham bo'lmaganda. Shu holatlarda bizda ICSI qilinishi mumkin. Endi qachon bizga eko yoki ICSI qilmasligimiz kerak? Qarshi ko'rsatmalar. Hamma vaqt ham eko yoki ICSI qilinavermaydi. Buni esdan chiqarmang. Shunaqa doktorlarimiz ham bor hozir, yo'q emas. Men aytib o'taman, qo'rqadigan joyim yo'q hech kimdan. Pul ishlash uchun ham eko yoki ICSI'ga yuborishadi. Hali imkoniyat bordir. Imkoniyatini bir ko'rishmaydi-da bemorni. Davolab ko'rishmaydi yoki boshqa qilishmaydi yoki bir oy, ikki oy, ikki oy davolanishadi. Ha, senda yaxshi bo'lmadi, bor ekoga deyishadi. Bo'lmaganga. Mana shuni esdan chiqarmang. Bo'lmaganga. Bir oy, ikki oy davolab turib, ha, bo'lmadi, senda bor ICSI yoki eko qildirish kerak. Bu o'sha boshqa narsa bo'lib ketadi. Nimaga bo'lgan gap deyapman? Sababi spermatozoidlar 3 oyda yangilanadi. Siz bemorni 3 oy, 6 oy davolab ko'rishingiz kerak. Ozgina bir qorong'u joyda ozgina yonib turgan bir shag'im ko'ryapsizmi? Yonib turgan. Yorug'lik ko'ryapsizmi? Bo'ldi, ozgina bo'lsa umid bor. 3 oy, 6 oy davolab stimul qilib ko'rish kerak. Agar 3 oyda ozgina ko'tarildimi, yana ko'tarish kerak, yana lichina qilish kerak. Olib ketish ehtimoli ham yuqorida. Shuning uchun 3 oy kamida davolanadi. Biz ko'rishimiz kerak. Yangitdan spermatozoidlar yangilanadi har 3 oydan. Shuni esdan chiqarmang. Kamida 3 oy davolash kerak bo'ladi. Sabablarni konkret aniqlash kerak. Ko'pchilik hozir endi mana og'zim ochilib ketyapti. Ginekologlarimiz, ko'pchilik ginekologlarimiz erkaklarni ham o'z boshimchalik bilan davolashyapti. Nima bo'ladi? Yaxshi davolamaydi. Yaxshi davolamagandan keyin effekt ko'rmaydimi 3 oy, 6 oylab? Ha, endi eko qilsak bo'ladi deyishadi. Yo'q va yo'q. Bu bo'lmagan narsa. Yaxshilab davolash kerak, yaxshilab tekshirish kerak. Erkakni, erkak kishini androlog davolaydi. Ayolmi, ayol kishini ginekolog davolaydi. Bir-birini bemorni davolamaydi, haqqi yo'q. Androlog bo'lib ayolni davolay olmaydi. Ginekolog bo'lib erkakni davolay olmaydi. Buning uchun androlog kasbini tanlab o'qish kerak yoki davolanishni o'qib qo'yish kerak. Bir tillik foydasi bo'lmaydi agar siz konkret tekshirib turib davolamasangiz. Ko'p ginekologlar nima qilishadi? Bor unaqa ginekologlar ham, ko'pchilik demaylik, bor. Sanoqli deylik. Ginekologlarimiz erkakni spermasini ko'rishadi, bo'ldi. Ha, mana shuni ich, bo'ladi senga. Bo'lmaydi degan narsa u. Jinsiy aloqada orgazm his qilmayapsizmi? Yoki bo'lmasa, jinsiy aloqaga xohishingiz yo'qmi? Unda sizlarga soft warming lubrikantini tavsiya etaman. Bu terini isitish xususiyati sababli qizdiruvchi va ehtiroslarga boy lubrikant hisoblanadi. Soft warming mahsuloti jins aloqadan oldin jins a'zo organlariga surtiladi. Bu o'sha yerni isitadi va ilitadi va jins aloqa payti sizga organlar funksiyasini kuchaytirib beradi. Jinsiy a'zolarni isitish effekti sababli jins aloqa payti ayollarda libidoni oshirib beradi, orgazmni kuchaytirib beradi. Erkaklarda esa shahvatni qo'zg'otuvchi, ereksiyani kuchaytiruvchi effektga ega.
soft warming lubrikantini O'zbekistonda istalgan dorixonalardan topishingiz mumkin. Spermatozoidlarni ko'rish, ya'ni spermogramma, bu faqat sizga informatsiya beradi. Buyruq beradigan narsa. Soni kam, harakatchanligi kam, triklari kam, pH baland, viaskasi baland bo'lsa, ha, sen viaskasi pH baland bo'lsa, seminoy puzirogini tekshir, prostatani tekshir, soni kam, harakatchanligi kam bo'lsa, moyaklarni yaxshilab o'zi qilib ko'r, leykosit baland bo'lsa, infeksiyani yaxshilab tekshirib ko'r, sifati past bo'lsa, nimani ko'r, varikatsiyalar bormi yo'qmi ko'r, deb buyruq beradi bizga. Bunga qarab turib bizga lichina qilmaymiz. Bize bunya karab turup yaxshilab tekshiramiz. Garmonlarni ko'r, boshqani ko'r deb bizga buyruq beradi. Mana shu analizlarni ko'rishimiz kerak. Nima sababdan sizda spermogrammada pasayish bo'ldi? Sonida, harakatchanligida, sifatida nima sababdan? Shu sababni aniqlasakgina biz bu bemorimizni yaxshi qila olamiz. Agar sababni aniqlamasdan turib, ha, bo'ldi, men senda pasayib soni, mana shu dorini ichsang yaxshi bo'ladi. Lekin yaxshi bo'lmaydi. Vaqt o'tgani qoladi, pul o'tgani qoladi. Shuning uchun hurmatli agar ginekologlar eshitib turgan bo'lsangizlar, o'z boshimchalik bilan bilar bilmas davolamaslikni maslahat beraman. Bemorlarga ham shuni aytib qolaman. Ginekolog ayol davolaydi, androlog erkaklarni davolaydi. Buni menimcha yaxshi tushunib oldingiz degan umiddaman. Boyaga aytgan primerimga aytib bir bitta primer aytib beraman. Bemorlarim keladi-ku menga. Doktor nimaga kerak shuncha narsa? Tekshirmaylik, shu lichini yozib beraylik, spermogramma bor-ku deyishadi. Uji shifo bemorlarimiz ham shunaqa bo'lib qolganda. Men aytaman, xo'p, eshitdiman. Mana bachok, bachokning ichiga biz suv solib qo'ydik. Ertasi kuni kelib qarasak, atroflari suv, bachokning suvi kamaygan. Bemorga aytaman, siz nima qilasiz shu paytda deyman. Bochoq ustiga suv solasizmi deyman? Yoki teshik bormikan qayerdadir, shuni qarab ko'rasizmi deyman. U aytadi, ha, qarab ko'ramiz teshikni. Shunda bizlar ham teshikni qarash kerak. Sizni qayeringizda teshik bor? Nima sababdan sizda suv kamayapti? Ya'ni sperma kamayapti, soni kamayapti, sifati kamayapti. Ustiga uni suv solsak, baribir yana u ertasi kuni yana kamayib ketadi. Vaqtinchalik bo'lib qoladi. Lichina ham shunaqa. Agar sababini aniqlamasangiz, lichina qilsangiz, vaqtinchalik ko'tarilishi mumkin ozgina, keyin yana tushib ketadi u. Sababi teshik hali yopilmadi. Biz aniqlab turib, qarab, teshikni yopib, keyin ustiga suv solsak, lichinamiz o'xshaydi, suv turadi. Oddiy bu primer. Shuning uchun yaxshilab, как положено, sababini aniqlab davolash kerak bemorlarni. Xo'p, ginekologlarga ham aralashib ketdik hozirgina. Xo'p, endi qarshi ko'rsatmalar. Endi qaysi holatlarda biz eko XC qilmaymiz? Birinchi, yurak muammolarida psixologik muammo bo'lsa, ya'ni psixiatriy dispanserda nimada tursa, uchotda tursa, yoki insult o'tkazgan bo'lsa, yoki bo'lmasa, mana shu ekoda ishlatiladigan gormonal preparatlarni ko'tara olmaydigan bo'lsa, biz eko XC qilmaymiz. Yana bitta narsamiz bor. Ostri vaqtda, ya'ni ostri bakterial virusli kasallik paytida, ostri paytida, o'tkir paytida qilinmaydi. Buni davolab, keyin eko qilsa bo'ladi. Do'stlar, sizlarga hamma narsani tushuntirib o'tdim. Eko XC qanday foydasi bor? Qaysi holatlarda qilinadi, qaysi holatlarda qilinmaydi? Ginekologlarga ham aralashdik, doktorlarga ham aralashdik, ularni ham aytib o'tdik. Manimcha, endi o'zingiz to'g'ri o'zingizga yo'nalish tanlab bildingiz degan umiddaman. Eko bu yomon narsa emas. Bu sizning pulingizni shilishan emas. Agar yillar davomida farzand ko'ra olmayotgan bo'lsangiz, sizda mana shu muammolar bo'layotgan bo'lsa, hozir aytib o'tgan yaxshi grammatik vrach bo'lsa, sizni yaxshilab tekshiradi, ko'radi, keyinchalik eko yoki XC ga yuborishi mumkin. Shuning uchun как положено tekshirinib, davolanishni maslahat beraman. Keyin agar natija bo'lmasa, keyin eko yoki XC qildirsangiz bo'ladi. Foizlarni ham aytib o'tdim. O'zingiz yaxshi eshitdingiz. Endi sizga savol. Agar sizda ham shunaqa holat bo'lsa, ya'ni bepushtlik bo'lib turib, eko yoki XC ga ko'rsatma bo'lsa, qildirarmidingiz eko yoki XC? Kommentariyaga fikringizni yozib qoldiring. Qaytgancha do'stlar, menga Telegramdan bepul savol yo'llashingiz mumkin. Buning uchun mana shu video tagida, opisaniyada va kommentariyada men silka qoldirganman, bepul savol yo'llash degan. U yerga kirib, Telegramdan bepul savol yo'llashingiz mumkin. Keyin onlayn konsultatsiyamiz ham bor. Agar mana bilasizlar, men Xorazm viloyati Urganch shahrida Dildora Farm klinikasida ishlayman. Xorazmga kela olmasangiz,
uzoqda bo'lsangiz yoki boshqa davlatda bo'lsangiz, chet davlatda bo'lsangiz, menda onlayn konsultatsiya ham bor. Onlayn konsultatsiyamizda video zonada siz bilan ko'rib gaplashamiz, shikoyatlaringizni eshitaman, savollarni beraman, javoblarni olaman. Shularga asosan sizga analizlarni yozib beraman. O'zingiz yashayotgan joyda analizni ham qanday topshirish kerak, qanaqa qilib topshirish kerak, hammasini tushuntiraman. O'zingiz yashayotgan joyda borib, analizani tushib, menga tashlaysiz. И shunga asosan men sizga lichina qilib berishim mumkin onlayn konsultatsiyamizda. Albatta, bu uzoqda yoki Xorazmga kelolmaydigan bemorlarimiz uchun juda ham foydali hisoblanadi. Onlayn konsultatsiya uchun pastda opisaniyada onlayn konsultatsiya deb adminimni qoldirganman. Batafsil ma'lumot bilan sizni adminim tanishtiradi. Shu silkani ustiga bossasiz, Telegram orqali yozsangiz onlayn konsultatsiya deb batafsil ma'lumot qoldiradi sizga. Hammaga kattakon rahmat. Bugungi ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddaman. Agar savolingiz bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldirishingiz mumkin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.